Agar qattiq sovuq kunida bosh yalang 30 daqiqadan ko'proq yurilsa, quyidagi holatlarga olib kelishi ilmiy isbotlangan. Ichki organlarning qon tomirlarini spazmi, ya'ni siqilib qolish, umumiy immunitetning pasayishi va tez-tez shamollashlarga sabab bo'lishi, uch shoxli va yuz nervining yallig'lanishi, nevrit, yuz qiyshayishi va yuzdagi azobli og'riqlar kasalligi, intrakranial bosh ichki bosimining oshishi, ya'ni черепное давление, bosh og'rig'i, migren, doimiy boshning yarmidagi og'riq, soch to'kilishi, ayniqsa yosh yigitlarda juda ko'p bo'ladi. Gaymarit, frontit kasalliklari, ya'ni burun nafas yo'llaridagi kasalliklarga, sovuq kunlari boshlanganligi sababli ko'pgina xronik kasalliklar qo'zg'aladi. Shapkasiz yurishning asoratlari ko'pligini siz bildingiz. Endi postni shapka kiymay yuradigan tanishlaringizga yuboring. Agar video sizga foydali bo'lsa, menga obuna bo'ling, like bosing va kommentariyada plus belgisini qoldiring.